haydovchisiz mashinalar, robotlar va o'sha siz bilgan Hey Siri. Please wake me up at 7 o'clock. I turned on your 1900 hours alarm. Bizning shaxsiy virtual assistentlarimiz. Ularni odamlar boshqarmaydi. Ularni o'zlarining sun'iy ongi, ya'ni sun'iy intellekt boshqaradi. Sun'iy intellekt o'zi nima? Sun'iy intellekt o'zini o'zi boshqara oluvchi va o'zi uchun o'zi qaror qabul qilish imkoniyatiga ega dastur yoki qurilma sun'iy intellekt deyiladi. Sun'iy intellektga ko'plab misollar keltirish mumkin. Masalan, shaxmat. Telefoningiz yoki kompyuteringizdagi shaxmat o'yini vaqt kelganda sizdan yaxshiroq o'ynay olishi va sizni mod qila olishi ham mumkin. Dunyoga mashhur shaxmat o'yinining yaratuvchilaridan biri chess.com saytining yillik daromadi 600 ming dollarni tashkil qiladi. Xo'sh, sun'iy intellekt mutaxassislari qancha daromad qilishadi? Ularning yillik daromadi 100 ming dollardan 250 ming dollargacha yetishi mumkin. Agar siz ham sun'iy intellekt mutaxassisiga aylanib, yiliga 100 ming dollarlab pul ishlashni xohlasangiz, IZU universitetiga marhamat.